Ey, 80 bormi, 50 minglik quyvar? Hozir quyib beraman. Yo, 98 bormi? Qo'lni ochorlaring. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir quyib beraman. Bo'la qol. Tushunmadim. Ye, Shuhrat aka, assalomu alaykum. Ne telefoningni ko'tarmaysan, блатной? Mashina arendasini qachon olib kelasan? 2 kun o'tib ketdi. E, Shuhrat aka, bo'ldi, o'g'il bolaga bugun kechki payt kirib ketaman. Qara, ishondim o'g'il bola gapingga. E, блатной. Во всех традициях. O'zi shunaqa puli ko'p arendatorlar oddiy mashinalarga o'tirib olishadi. Videoni shunaqa arendatorlarga jo'natib qo'yadi. Aka, bo'ldimi benzinim? Плачу, если хочет чупа-чуп. Нужны деньги, намучу. Она сушит, намочу.